Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. 2025-yil 25 yanvar sanasida, do'stlar, o'sha mashhur турецкий скина gilosimiz, do'stlar, mana. Tomirlarini bitta ko'ringlar. Ildizlarga bittadan layk bosib qo'yasizlar, do'stlar. Ekasizlar, avvalo Xudo xolasa ko'karadi, do'stlar. Ishonchli ko'chatlarni mana, do'stlar, 10 mingtadan ozroq qoldi. Крупный olgan, крупный oladigan odamlarga ham Xudo xolasa chiqarib beramiz, do'stlar. Buni ko'chatlarni, mana shu kaltalarni olib, mana ko'paytirib qo'yganmiz, do'stlar. Mana shu daraxt ham турецкий скина gilosi, 3 yoshli, mana, do'stlar, hosillarni ko'ringlarchi. Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab, O'rta Osiyo bo'ylab доставка qilib beramiz, do'stlar. Mana shu holatda boradi, do'stlar. Kimga ko'chatdan kerak bo'lsa, Mevali ko'chatlar kanaliga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa ko'chatlarni jo'natib beramiz, do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, обязательно bittadan layk bosib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar. Ishonch va sifat har doim birinchi o'rinda, do'stlar. Sog' bo'linglar.